Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari hamda yangi obuna bo'luvchi insonlar ham bugun belgi rejasi bilan bel shamollash radikulitni farqi haqida gaplashamiz. Videoni oxirigacha kuzating. Juda ham ko'p yaxshi ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Agar sizda belingiz og'riyotgan bo'lsa, sizda radikulitmi yoki grijami anig'ini bilib ajratib olishingiz ham mumkin. Demak, sovuq joyda qolgansiz yoki shamol terlab turib, shamol bo'ladigan joyda turib qolgansiz. Zax joyda qolgan bo'lishingiz ham mumkin. Mana shu vaziyatda o'zi yoz bo'lsa, demak rejam ushlab qoldi. Bu shamollash emas deb o'ylashingiz mumkin. Belimiz hamda sedarishi nervimiz, buksa dumba qismimiz pastga qarab oyoqqa og'riq beradigan bo'lsa, mana shu radikulit hisoblanadi. Yoz kunlarida ko'pchilik keladi biz antibiotiklar va farmatsevtikadan foydalaning deb jo'natamiz. Nimaga? Chunki millimetr kichkina davolaganimizda hozircha foydasi yo'q nimaga desangiz, ularda shamollash protsessi ketayotgan bo'ladi. Bir kunning o'ziga aytishadi, muzday narsa iste'mol qilgan edim. Va xuddi shunday belimiz ko'proq sedarishi nervimiz og'risa, mana bu disk uchrasini asl og'rig'i bo'ladi. Buni dorikorlarsiz davolash kerak. Mana bunday narsa mana bunday bo'ladi. O'sha ishkandan keyin grijiga o'zini o'zi siqtiradi. Bu siqtirish natijasida grijamiz men seni siqmayman, men kichkinaman desa, bel nervi aytadi, yo'q, men o'zimni o'zim siqtiraman deb ishadi. Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari hamda yangi obuna bo'luvchi insonlar, men belgi rejasi disk uchrasi mutaxassisi Zuhriddin Salohiddinovman. Bugun belgi rejasi bilan bel shamollash radikulitni farqi haqida gaplashamiz. Videoni oxirigacha kuzating. Juda ham ko'p yaxshi ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Agar sizda belingiz og'riyotgan bo'lsa, sizda radikulitmi yoki grijami anig'ini bilib ajratib olishingiz ham mumkin. Demak, bizni davolash usullarimizni ko'rmoqchi, kuzatmoqchi bo'lsangiz, YouTube mana shu kanalimizga obuna bo'ling hamda videolarni kuzatib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Demak, ketdik radikulit va grijani farqi. MRT qilganingizda MRT tomografiyasida ko'rishingiz mumkin, sizlarni masalan belingiz og'riyapti, oyog'ingizga ham og'riq beryapti. Demak, siz mana shu jarayonda borib MRT tomografiyasini amalga oshirasiz. MRT tomografiyasini amalga oshirganingizda biz juda ham ko'p videolarda aytib o'tganmiz, L4, L5 nima, L5S1 nima? L4, L5da va L5S1da qanday o'zgarishlar yuzaga keladi? Mana shu savollarga javob olishingiz kerak bo'ladi. Endi sizlar ko'p videolarni agar kuzatgan bo'lsangiz, L4, L5 va L5S1 bilasizlar. L5S1, L4, L5 farqini ham. Demak, bizga bularning farqi u nimaligi emas. Bugun bel grijasi nechi millimetr va L4, L5 yoki L5S1da nechi millimetrligini bilishingiz kerak. Bu boshqa videolarimizda berilgan. Demak, o'shani ko'rib, sizlar tomografiyani bemalol o'qib oladigan darajaga yetgan bo'lishingiz kerak. Ko'p bemorlarimiz bilishadi. Masalan, L4, L5da 3 mm'lik protruziya berib qo'yibdi. L5S1'da masalan 2 mm'lik protruziya berib qo'yibdi. Mana shu jarayonda sizni belingiz og'riyapti, siz bir kun oldin muzday narsa iste'mol qilgansiz yoki sovuq joyda qolgansiz yoki shamol terlab turib, shamol bo'ladigan joyda turib qolgansiz. Zax joyda qolgan bo'lishingiz ham mumkin. Mana shu vaziyatda o'zi yoz bo'lsa, demak rejam ushlab qoldi. Bu shamollash emas deb o'ylashingiz mumkin. Demak, birinchi bo'lib MRT tomografiyamizga qaraymiz. Millimetrlar juda kichkina berilgan bo'lib, belimiz hamda sedarishi nervimiz, buksa dumba qismimiz pastga qarab oyoqqa og'riq beradigan bo'lsa, mana shu radikulit hisoblanadi. Ko'pchilik buni grija deb o'ylaydi, simptomlar bir xil. Demak, do'stlar, grija deb o'ylamasligingiz va tezda qaror qabul qilmasdan imkon qadar solishtirib ko'rishingiz kerak bo'ladi. MRT tomografiyasida disk uchralar juda kichkina berilgan va kecha siz bir kun oldin yoki 2 kun oldin muzday narsa iste'mol qilgansiz. Shu jarayonda og'riqlar bo'lsa, sedarishi nerv hamda bel nervlari shamollagan bo'ladi. Ana o'sha paytda xuddi grijiga o'xshab, buksa qismimizdan pastga qarab tortishlar, oyoqning uchigacha og'riqlar bo'ladi. Bu o'sha sedarishi nerv hamda belimizni shamollaganidan. Belimizda ham kuchli og'riq kuzatiladi, chunki belimiz qotib qoladi, og'riqlar ko'payadi. Bu bel shamollashiga, beldagi nervni shishiga olib keladi. Yoz kunlarida ko'pchilik keladi biz antibiotiklar va farmatsevtikadan foydalaning deb jo'natamiz. Nimaga? Chunki millimetr kichkina davolaganimizda hozircha foydasi yo'q nimaga desangiz, ularda shamollash protsessi ketayotgan bo'ladi. Bir kun oldin o'ziga aytishadi, muzday narsa iste'mol qilgan edim. Shundan keyin ushab qoldi deyishadi yoki konditsionerda uxlab qoldim, o'shandan keyin shamollab qoldi deyishadi. Ana o'zligi bilishadi. Mana shu narsa uchun antibiotik qilmasdan masalan grijani davolash foydasi yo'q. Demak, bel og'rib, qattiq og'rib turibdi, oyoqqa beryapti, millimetr kichkina. Bunda ko'proq shamollash bo'ladi. Agar siz hech qanday muzday narsalar iste'mol qilmadingiz, bel grijangiz katta hamda yoz kunlarida bemalol uy ishlari yoki
ko'pincha dalishlarni qilish uchun harakatda bo'lamiz. Biror nimani ko'tarib qo'ydik, o'zi disk tushiramiz, MRT tomografiyasida katta berilib turibdi. Va xuddi shunday belimiz ko'proq sedarishik nervimiz og'risa, mana bu disk tushirasini asl og'rig'i bo'ladi. Buni dorikorlar siz davolash kerak. Shuning uchun do'stlar, o'zingizda nima kechayotganini uyda o'tirgan holatda bilib olishingiz uchun ikkita narsani ajratib berish joiz deb bildim. Buni o'zingiz ko'rib ajratib olishingiz ham mumkin bo'ladi. Endi sedarishik nerv shamollashiga o'sha ko'p holatlarda qish kunlarida zakita qolishimiz yoki muzdek narsa ko'p iste'mol qilishimiz shunga o'xshash ko'p holatlar kiradi. Endi belimizda kichkina millimetr grija bo'lsa, shamollasa nima uchun qanday og'riq paydo bo'ladi bu yerda? Grija kichkina, nerv siqmasa. Demak, grijamiz kichkina, nervga hali yetib bormagan paytda aytib o'tganmiz, radikulitda mana bunday nerv tolalari, mana bunday ishish holati keladi va grijaga borib o'zini o'zi siqtiradi, u ishadi. Mana bunday narsa mana bunday bo'ladi. O'sha ishgandan keyin grijaga o'zini o'zi siqtiradi. Bu siqtirish natijasida grijamiz men seni siqmayman, men kichkinaman desa, bel nervi aytadi, yo'q, men o'zimni o'zim siqtiraman deb ishadi. Va grijaga yetib borib o'zini o'zi siqtiradi. Shu jarayonda agar biz antibiotik qiladigan bo'lsak, mana bunday nervimiz joyiga qaytadi. Bu holatda bo'lmaydi. Bu holatda siqilib yotmaydi-da, mana bunday holatga qaytadi. Bu uchun radikulitni davolash uchun agar siz muzdek narsa iste'mol qilgan bo'lsangiz, ertasi kuni belingiz ushasa, belimizga qizdiruvchi mazzadan foydalansak bo'ladi. Antibiotiklardan foydalansak bo'ladi, elektroforezdan ham foydalansak bo'ladi. Bu paytda cho'zish, mashqlar bajarish, ko'p harakat qilish mumkin emas. Disk tushirasida og'riqlar bo'lsa ham ko'p harakat qilsangiz qon aylanib yoyiladi. Radikulitda spazm bo'lib turgan, o'zi og'rib, siqilib o'sha joyga sig'may turgan nervimizni mashqlar qilsak battar o'q qiynalib og'riq ko'payib ketadi. Ko'p murojaat qilishadi, mashqingizni qildim, og'riq kuchayib ketdi. Demak, ulida radikulit bo'ladi ko'p holatda. Shuning uchun belimizdagi nerv shamollashi yoki belimizdagi grijani farqlashi mana bu videomiz orqali o'rganib oldinglar. Demak, o'zingizga tashxis qo'yishingiz yoki tashrif buyurib bizga tashxis qo'ydirib ketishingiz mumkin bo'ladi. Agar davolanishlarimizni yana bir bor ko'rmoqchi bo'lsangiz, bel grijasini davolash masalasida juda ham ko'p videolar ko'rgan qo'yganmiz hamda uy sharoitida tuzalib ketish uchun ham juda ham ko'p ma'lumotlar berib qo'yganmiz kanalimizda. Kanalimizdagi videolarni ko'rib boringlar, kuzatib boringlar. Yangi disk tushirasi bel grijasiga oid juda ham ko'p videolarni qo'yib borishga harakat qilamiz. O'zingizni ehtiyot qiling, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sili bilan so'nggi daqiqalarchada disk tushirasi mutaxassisi Zuhriddin Salohiddin bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling.